Qozog'istondagi vaziyat jiddiy va qaltis. Mamlakat bo'ylab 19 yanvargacha favqulodda holat e'lon qilingan. Shuningdek, soat 23:00 dan 7:00 gacha komendantlik soati amal qiladi. Qo'paruvchilik harakatlari ortidan Qozog'iston Milliy gvardiyasining 8 nafar politsiya xodimi va harbiy xizmatchisi halok bo'ldi. Yana 327 nafar xodim mamlakatning qator viloyatlarida ro'y bergan tartibsizliklar natijasida jarohatlandi. Lukashenko Qozog'istondagi namoyishchilar harbiylardan tiz cho'kib kechirim so'rashni kerakligini aytdi. Shuningdek, Lukashenko Qozog'istonlik namoyishchilarga murojaat qilmoqchiman. Shovqin ko'tardingiz, to'palon qildingiz. Endi bas qiling. Bu prezident bilan kelishsa bo'ladi. U aqlli diplomat odam, deydi Lukashenko. Oqtog'da namoyishchilar va askarlar birga ovqatlanishmoqda. Rossiya tinchlikni saqlash kuchlarining ilk bo'linmalari Qozog'istonga yetib kelishdi. Qirg'iziston Qozog'istonga o'z tinchlikparvar kuchlarini yuboradi, lekin namoyish qilayotgan qozoq birodarlarga o'q uzmoqchi emas. Bu haqda mamlakat prezidenti Sadir Japarov ma'lum qildi. Hozirgi vaqtda Otxovning markaziy maydonida 1500 ga yaqin odam bor. Ular siyosiy mavzularda she'rlar o'qishmoqda, prezident iste'fosini talab qilishmoqda. Xitoy Qozog'istonda bo'layotgan voqealar mamlakatning ichki ishi, biz aralashmaymiz deb chiqdi. Ostonadagi prezident saroyi juda kuchli qo'riqlanmoqda. Quyidagi videoda siz Oqtog'ning ayni daqiqalardagi holatini ko'rishingiz mumkin. Olmaotadagi eng yomon vaziyatlardan biri nonga navbat kuchayib ketdi. Rossiya namoyishlarni bostirish uchun Qozog'istonga 3000 askar jo'natdi. Қазақтың халқы жеңіске жетті. Назарбаев үрім бұтағымен кетті. Тараймыз. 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 Тараймыз.